Овсянка. Sut. Qaynagan suv. Богатырский nonushta zo'r rekomendatsiyaga tushibdi. Kommentariyalarni o'qib banan deb yozibdi ko'pinchalar. Bananos keldi. 10 ta xurmo bilan shirin bo'lib ketdi dudinglar. Bugun mana 5 ta xurmo legaktelga. 5 ta turshak. 10 minutga qo'yib qo'yamiz. Endi banan qo'shilgan va turshak qo'shilganini mazasini ko'ramiz. Usmon. Rahmat. Endi bu safar foydali, mazali, to'yimli. Sog' salomat bo'linglar. Dahshat. Jamshid aka zo'r chiqdi. Osh bo'lsin.